Adlaringizga kredit olib, черный ga tushgan bo'lsangizlar, bir oy kafil olib, adlaringizga kredit chiqmaydigan bo'lsa, sizlarga kreditdan qildiruvchi mashinamizni tavsiya qilamiz. Mashinamiz kreditdan qildiruvchi egalardan gap tutdi. Mashina Xivaniki. Kelsangizlar, egasi bilan прямо gaplashtiramiz. Mashinani qaranglar. Oldindan 5 million so'm bersangizlar, 2 million 900 dan qolgan kreditni davom qildirib ketasizlar. O'zi 5 yil muddatda chiqqan. Qolgan остатка sini telefon urasizlar, telefonda gaplashamiz. Mashinamizni egasi aniq, o'sha yerga kelasizlar, ustida прямо egasi bilan gaplashtiraman. Xohlasangizlar, yozuv tuzuv, tilxat, video съёмка hamma o'z bo'ladi, как положено. Kelib ustida ko'rib xarid qilasizlar. 2022 yil. Mashinamizda 13lik diska balonlarda qilgan. Шумка urilgan. Mashina шумка larini ko'rib turibsizlar. Holatlari ham o'zi yomon emas. Motorlari, задний мост lari ichida shu ошибка si yo'q. Mashinani o'zi haydab yurgan mashinalari uni bankka topshiraman deb yo bidalgan emas. Mashinamizda тонировка lar toza bo'lib turibdi. Salonlar ham аккуратный holatda. Polikda tashlangan, linomda to'shalgan, чехол установка qilingan mashina мойка ga atalmayin, o'yinda haydalmayin turibdi ekan. Shuncha kelib berdilar. Bir odam olib foydalansin deb. Mashinamizda borlar qo'yilgan. Magnitofonli установка etilgan, ko'rib turibsizlar. 500 ham nikellarni yopishtirib qo'yibdilar. Потолок lar кожа etilgan. Metan gazlari bor. Mashinamiz 89 ming kilometr yurgan. Mashinamizni oylik to'lovi 2 million 900 dan chiqib turibdi. Qolgan muddatini telefonda gaplashamiz. Telefon nomerlar 90 135 22 32. 5 million so'm berasizlar. Faqat haydash uchun bir dona дневник olasizlar. Boshqa расход bo'lmaydi bunda. Adlaringizni o'tirib o'tirmaysizlar. Qachon kreditni ilib bo'lganlaringizdan keyin mashina adlaringiz o'tadi. Сразу masalan 6 oydan keyin yapsangizlar 6 oydan keyin adlaringiz o'tadi. Telefon nomerlar 90 135 22 32. Bu videoni oldindan kredit chiqmaydi odamlar tashlab qo'ysangizlar, GM avtosavdodan чёткий variantda qo'ydik. Nexia 3 ham kreditdan qildiruvchi, Largusimiz ham kreditdan qildiruvchi. Keyin yana ham oldindan to'lovsiz avunda 3-4 tona Damazlarimiz ham bor. Bemalol kelaverasizlar.